Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, qadrli yoshlar, sizlarni barchangizni bugungi yoshlar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hech kimga sir emaski, jamiyatimizda eng ishongan qatlam bu yoshlarimizdir. Bugungi kun yoshlari ilg'or talaba, ishbilarmon va tadbirkor, yuqori g'oya egalaridir. Yurtimizda ularning salohiyatlari, bilimlari yuqori darajada baholanmoqda. Ularning huquqiy manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan e'tibor qay tarzda? Mening suhbatdoshim G'ayrat aka Karamatov. Ular advokat bo'lib faoliyat yuritadilar. Hozirgi kunda yoshlar huquqlari, bolalar konvensiyalari xususida juda ham ko'p bilimga egalar. Shuning uchun biz suhbatimizga G'ayrat aka Karamatovni taklif qilamiz. G'ayrat aka, siz advokat sifatida bolalarni juda ham sevasiz. Chunki o'tgan safar advokatlar palatasiga biz shu yaxshi advokatlardan, bolalar, yoshlarimiz huquqlarini biladigan advokatlardan so'ragan edik, sizni tavsiya etishdi. Juda ham bolajonlisiz. Buni ham suhbatimiz davomida aytib o'tasiz. Savolimizni boshlaymiz. Birinchi savolimiz, shu qonunchilikda o'sha yoshlar degan tushuncha nimani anglatadi? Fikringizga qo'shilaman. Haqiqatan yurtimiz ko'chalariga nazar soladigan bo'lsak, bolalarni, yoshlarni ko'rib insonning qalbi yayraydi. Esingizda bo'lsa, shu oyning 1-chi kunida xalqaro bolalarni himoya qilish kunini nishonladik. 1959 yılda xalqaro miqyosda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan qabul qilingan bolalar huquqlari deklaratsiyasi bo'lgan. 1989 yılda bola huquqlari to'g'risidagi asosiy hujjat bo'lib bola huquqlari to'g'risidagi konvensiya bo'lgan. Ushbu konvensiyaga kiruvchi barcha huquqlar dunyodagi hamma bolalarga taalluqlidir. Unga muvofiq bu 18 yoshga to'lmagan shaxslardir. Mamlakatimizda 34 milliondan ziyod aholi yashaydi. Shularni eng ko'p qismi, ya'ni 30%dan ziyodi bolalardan iborat. Bu degani 12 milliondan ortig'ini yoshlar tashkil etadi. Ushbu songa diqqat bilan e'tibor qiling. Axir bu nihoyatda ulkan raqam. Xo'sh, unday bo'lsa, yoshlar degan tushunchaga izoh berishimiz lozim. Yoshlar bu yosh avlod, yosh insonlardir. Yoshlik davri bu insonning eng maksimallik va beg'uborlik davri bo'lib hisoblanadi. Yoshlar bu yoshiga qarab va jamiyatdagi o'zining maqomiga ega alohida ijtimoiy yoshga oid bo'lgan guruhdir. Bolalik va o'smirlikdan ijtimoiy mas'uliyatga o'tish davridir. Jahonda insoniyat yalpi aholisining 20%ini, ya'ni sag'al kam 2 milliarddan oshig'ini yoshlar tashkil etadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining bola tushunchasiga bergan ta'rifi 18 yoshgacha bo'lgan insonlar bolalar guruhi deyiladi. 14 yoshdan 29 yoshgacha bular yoshlar guruhi deyiladi. Ammo ahamiyat bering. Yoshlar guruhi bolaning 4 yilini o'ziga qamrab oladi. Ya'ni 14 yoshdan 18 yoshgacha. Yoshlarning ijtimoiy yoshiga qarab guruhlarga bo'linish quyidagicha bo'ladi. Kichik guruh 14-18 yoshgacha bo'lgan o'smirlardir. Bu guruh a'zolari o'quvchilar bo'lib, ota-onalarining qaramog'idadir. Ular umumiy yoki maxsus ta'lim olayotganlar va to'liq fuqaroviy huquqlarga ega emaslar. Ya'ni saylov huquqi, nikohlanish huquqi. O'rta guruhga 18 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan yoshlar kiradi. Bular turiga
talabalar ve yaş işçiler, hizmetçiler yani işlevçiler kiradilar. Bularning bazıları o'z daromadlari hisobiga ota-onalaridan alohida yashaydilar. Ushbu yoshda ular faol nikohlanish davrida bo'ladilar. Yosh oilalarni tuzadilar. Birinchi farzandlari paydo bo'ladi. O'zbekistonda 18 yoshda yoshlar to'liq yuridik layoqatga ega bo'ladilar. Aynı shu paytda shu yoshdan e'tiboran O'zbekiston fuqarosi sifatida istalgan yuridik harakatlarni amalga oshirishga va ular uchun mas'uldirlar. Aytdiki, aytilchi, xalqaro sahnada yoshlar muammolari qay yo'sinda hal etiladi? Birlashgan Millatlar Tashkiloti dunyo yoshlarining ijodiy yondashuvi, ular oldilariga qo'ygan oliy maqsadlari, yoshlarning shijoati va g'ayratini e'tirof etgan holda, ularning harakati dunyoni, yer yuzini, ayniqsa o'zlari yashayotgan mamlakatlarini rivojiga katta hissa qo'shishlarini anglaydi. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo davlatlar 1965-yili yoshlar orasida tinchlikni oliy maqsad deb xalqaro xalqlar o'rtasida o'zaro hurmat va o'zaro tushunish va hamjihatlikni e'tirof etilishini tarqatishga oid deklaratsiyani qabul qiladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ustavida ko'rsatilgan vazifalarni amalga oshirish uchun dunyoda yoshlar nihoyatda katta va asosiy kuchni tashkil etishini tan oladi. Chunki dunyo bugun yosharib borayotir. Olamning yarmidan ko'p qismini 25 yoshgacha bo'lgan kishilar tashkil etadi. Dunyoning kelajakda adolatli va barqaror rivojlanishi, urushlarsiz tinch rivoji yoshlarga bog'liqdir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi qabul qilgan 21. asr uchun kun tartibi da belgilangan maqsadlarni amalga oshirish uchun dunyo rivojiga yoshlarni jalb qilinishiga nihoyatda katta ahamiyat qaratilgan. Umumjahon harakatlar dasturida yoshlarga oid masalalarda butun dunyoda ularga taalluqli bo'lgan muammolarni yechishda xabardorlik darajasini oshirish hamda huquqlari va imkoniyatlarini kengaytirishga katta o'rin bag'ishlangan. Jahonda tinchlikni mustahkamlash va rivojlanishning barqarorligiga erishish maqsadida qabul qilinadigan qarorlarda ularning ishtirokini kengaytirish ko'zda tutilgan. Bolalar va yoshlar o'zlari yashayotgan jamiyatni o'zgarishiga qodir, aqlli va mas'uliyatli faol fuqarolardir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti yoshlarni dunyoda atrof muhitni himoya qilishga, ijtimoiy va iqtisodiy rivojlanishga jalb qilinishini muhim masala deb biladi. Yoshlarga investitsiya qilish bu kelajakda o'zining mamlakatida va milliy iqtisodiyotida ulkan samaralarni berishini ta'kidlaydi. Yoshlarning zamonga yangicha yondashuvi ular yashayotgan jamiyatga manfaat olib keladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 1985-yilni ishtirok, rivojlanish va tinchlik shiori ostida Xalqaro yoshlar yili deb e'lon qilindi. 1999-yil dekabrida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi o'zining 54-120 sonli qarori bilan 1998-yili 8-12 avgustda Lissabon shahrida bo'lib o'tgan yoshlar ishlari bo'yicha vazirlarning umumjahon konferensiyasida 12 avgustda yoshlarning xalqaro kuni deb e'lon qilinishini
maqullaydi. Har yili yoshlarning xalqaro kuniga bag'ishlangan yilni xalqaro hamjamiyatning yoshlar muammolariga qaratilgan yangi mavzularga bag'ishlaydi va yoshlarni hozirgi zamondagi jamiyatda o'zlarining sheriklari sifatida ko'radilar. 2009-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 64/134 sonli qarorini qabul qiladi. Unda 2010-yil 12-avgustni yoshlar xalqaro kunini nishonlashni dunyodagi barcha milliy hukumatlarni fuqaroviy hamjamiyatni oddiy insonlarni yoshlar o'tkazadigan tadbirlarni qo'llab-quvvatlashga chorlaydi. Biz bilamiz, dunyoda bola huquqlari konvensiyasi mavjud. Mana hozirgi kunda shu, demak, bola huquqlari konvensiyasi mavjud ekan, unda yoshlar huquqlari konvensiyalari ham bormi, mavjudmi? Yoshlarga bag'ishlangan alohida huquqiy hujjat mavjud emas. O'zbekiston prezidenti 2016-yil 14-sentyabrdagi yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonun ekanligida ham ramziy mazmun mohiyat mujassamdir. Binobarin, aholisining yarmi yoshlardan iborat bo'lgan mamlakatda yoshlarga oid davlat siyosatini izchil amalga oshirish, yosh avlodni har tomonlama yetuk va barkamol, intellektual salohiyatli yurtda amalga oshirilayotgan islohotlarga befarq bo'lmagan mamlakatning ertangi munosib kelajagi uchun jonini ayamaydigan yoshlar sifatida tarbiyalash va O'zbekistonni dunyoning eng rivojlangan davlatlari safida o'rin olishining muhim omili ekanini mamlakat rahbari yaxshi tushunib yetgan. Eslatib o'tamiz, 2017-yil iyul oyida Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda yoshlar siyosatini yangi bosqichga olib chiqish masalasida O'zbekiston yoshlar ittifoqi tashkilotini tuzish taklifini ma'qulladi va ularga katta imtiyoz berilish uchun tashabbus bildirdi. Dunyoda yoshlar harakati va ularning xalqaro kuni belgilanganmi? Ushbu masalani yoritishdan avval e'tiboringizni jahondagi yoshlar harakati bo'lmuş umumjahon yoshlar va talabalar festivaliga to'xtalib o'tmoqchiman. Dunyoda barcha yoshlarni birlashtirib katta yig'ilishda o'tkazish g'oyasi birinchi bo'lib London shahrida 1945-yilda Umumjahon yoshlar konferensiyasida muhokama qilindi. U yerda Umumjahon demokratik yoshlar federatsiyasini tuzishga qaror qilinadi. 1946-yili esa Praga shahrida xalqaro talabalar ittifoqi tuziladi. Yuqorida ikki tashkilot birlashib 1947-yilda birinchi Umumjahon yoshlar va talabalar festivalini o'tkazish uchun tarixiy qarorni qabul qiladilar. 2009-yili Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 64/134 qarorini qabul qiladi. Unda 2010-yil 12-avgustni yoshlar xalqaro kunini nishonlashni dunyodagi barcha milliy hukumatlarga taklif etadi. Dunyoning turli mamlakatlarida yoshlar kuni mavjuddir. Masalan, Rossiyada 27-iyun deb belgilangan, Belarusiya va Ukrainada iyun oyining oxirgi yakshanbasida nishonlanadi. O'zbekistonda esa 30-iyun yoshlar kuni deb belgilangan. O'zbekistonda yoshlar maqomini va muammolarini qonunlarda aks ettirilishi qay darajada olib boriladi? Darhaqiqat, oxirgi 3 yilda O'zbekistonimizda olib borilayotgan turli sohalardagi islohotlar jamiyatdagi o'zgarishlarga sabab bo'layapti.
O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi muqaddamasida O'zbekiston xalqi inson huquqlari va davlat suvereniteti g'oyalariga sodiqligini tantanali ravishda e'lon qilib, hozirgi va kelajak avlodlar oldida yuksak mas'uliyatini anglagan holda respublika fuqarolarining munosib hayot kechirishlarini ta'minlashga intiladi deyilgan. Uning 13-chi moddasida O'zbekistonda demokratiya umuminsoniy prinsiplarga asoslanadi. Ularga ko'ra inson uning hayoti, erkinligi, shani, qadr-qimmati va boshqa daxlsiz huquqlari oliy qadriyat hisoblanadi. Ushbu huquqlar va erkinliklar konstitutsiya va qonunlar bilan himoya qilinadi. 18-chi moddasida barcha fuqarolar bir xil huquq va erkinliklarga ega bo'lib, jinsi, irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi, e'tiqodi, shaxsi va ijtimoiy mavqeidan qat'iy nazar qonun oldida tengdirlar deyilgan. 29-chi moddasida har kim fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi huquqiga ega. Har kim o'zi istagan axborotni olish, uni izlash va uni tarqatish huquqiga ega. 37-chi moddasida har bir shaxs mehnat qilish, erkin kasb tanlash, adolatli mehnat sharoitlarida ishlash va qonunda ko'rsatilgan tartibda ishsizlikdan himoyalanish huquqiga egadir. 46-chi moddasida xotin-qizlar va erkaklar teng huquqlidirlar deyilgan. 56-chi moddasida qonunda belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tkazilgan yoshlar tashkilotlari jamoat birlashmalari sifatida e'tirof etiladi deyilgan. Har bir yosh tadbirkor, yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tuzilgan, start-up loyihalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan yoshlar tadbirkorligi hududlarini tashkil etilishi, yosh baliqchi, yosh asalarichi, yosh bog'bon, yosh pillakor, yosh olim va boshqa klasterlarni tashkil etilishi juda ham muhim deb hisoblayman. Yosh hunarmand, yosh fermer, yoshlarning huquqiy savodxonligini ko'tarish bo'yicha o'quv rejalarini va maxsus dasturlarni ishlab chiqish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Barchangizni 30 iyun yoshlar kuni bilan yana bir marta tabriklayman. Hurmatli yoshlar, sizlarni yana bir bor bayram bilan muborakbod etaman va albatta bugungi suhbatimiz sizlarning hayotingizda, faoliyatingizda ko'makdosh bo'ladi. Huquqiy bilimi, huquqiy madaniyati bor inson o'z qadamini qo'rqmay dadil bosa oladi. Demak, bu yo'lda sizlarga omad tilab qolaman. Xayr, salomat bo'ling.